ushbu asarda hayotning <laughs> tashvishlari va quvonchlari insonning jamiyatda tutgan o'rni bolalar <laughs> tarbiyasida muammolar <laughs> ezgulik va yovuzlik o'rtasidagi jang ishq muhabbat va insoniy tuyg'ular mukammal gavdalangan beshinchi sinfdan so'ng tog'da o'sgan o'smir farruh hamda mohru ismli qizning sevgi kechinmalari asarda yoritilgan ammo bu uzoqqa cho'zilmaydi nohaqlik oqibatida qamoqqa tushgan farruh u yerda azoblanar ekan mafiyalarga qo'shilishga majbur bo'ladi qamoqxonada farruxni qiyinchiliklar va azoblar kutar edi qamoqxonadagi qiyinchiliklar uni toplaydi ko'p narsani o'rgatadi qamoqdan chiqqan farrux endi oddiy cho'pon o'smir yigit emas edi asarda u sevgilisi uchun kurashib dushmanlari ustidan g'alabasi tasvirlanadi u sevgilisi bo'lmish mohxiro'ga erishadi ular baxtli yashaydi